Azobunachilar 2023 yılda ishlab chiqarilgan yangi Damas sotiladi. Pachka akalar. Xo'p, azobunachilar 2019 yılda ishlab chiqarilgan Damas so'ragan akalarimizga mana variantki Damaslardan ko'rsatib boramiz. Kincha qurtlardan bir oy davomida bezarar quturmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalar. Bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Plushit Sadoy 32. Nalichida bor, dostavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 32 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Mol sotmadim. 2 million 100 dollar o'tib berdim, yana muvofiqsa desiz 2 million o'tib berdim, ko'yingiz to'lsin. Prosta men 5 ta mashina olib chiqdim, bitta sotmadim. Sizga sotib qo'ydim fotchimdagi. Baraka bo'ldimi aka? Nech pulga baraka bo'ldi? 2 million so'm o'tib berdim. Agab yo'q. Xohlasalaring 10 i ham bor aka mana. 2010 yilda ishlab chiqarilgan mana variantga. Aziz obunachilar, barchaga salom alaykum. Qo'qon mashina bozoridamiz. Variantga Damas so'ragan kelamiz, talab iron. Albatta, variantga Damaslardan ko'rsatdik. I undan tashqari pachka Damas so'ragan kelamizga yangi Damaslardan i plus tuning qilingan Damaslar ham bor. Shuncha-muncha mashina xijolat chekib qoladi, ina markalarda ham damini berib yuboradi oxon. Damaslar chiqdi akalar. Qiziqishga ham ko'rib qo'yamiz akalar. Like bosib qo'ysak bo'ldi. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda 25 yoshdan oshgan erkaklarning 50%, 40 yoshdan o'tgan erkaklarning 80% prostata bezi muammolaridan aziyat chekishadi. Surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va erkaklarda yetishmovchilik bo'lgan nozik masalalardagi kasalliklar mana shular jumlasidandir. Bunday holatlarda esa Prostamix Herbal pastasi sizga yordam beradi. Boshlang'ich belgilari sezilmaydigan bu muammolarni vaqtida bartaraf etmaslik og'ir asoratlarga olib kelishligiga hech kimga sir emas. Azobunachilar, 2023 yilda ishlab chiqarilgan yangi Damas sotiladi. Pachka akalar. Hamma yo'q o'ziniki radnoy turibdi. Hech narsa qilinmagan aka. Hech narsa qilinmagan, balon ham radnoy. Olasiz pollik metan ustalovka qilib olasiz. Faqat nomer olingan xolos endi-da? Faqat nomer olingan xolos. Shunda qancha yurgan bo'lyapti? 2236 km, ha? Shunaqami? Qancha so'rayapsiz buni? 9,5 ming. Kami bor. 9,5 ming kami bor. Ozmas? Barakasiga o'tib berasiz, ha? Telefon nomer. 94lik 136 02 00 raqamiga qo'ng'iroq qilib nuradi. Metan qo'yadi, pollik chevol qolsa bo'ldi. Xo'p, bozor bo'lsa aka. Olma bo'lam dedi. Nima qilishim kerak? Avval nolni aytmaysizmi shuni? Xo'p, aziz obunachilar, 2019 yilda ishlab chiqarilgan Damas so'ragan akalarimizga mana variantki Damaslardan ko'rsatib boramiz. Tanlab olaverasizlar o'zlariga ma'qul kelganini. Chevollari bo'lgan, pulliklari bo'lgan, nomlari bo'lgan, yurgani 105 ming ekan. Hozir o'tib magnitofonlarni ko'rsatib boramiz. Pioneer magnitofonlari. Ha, tepasida mana kolonkalarigacha bor. Chexollari, pulliklari mana bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Tanirovka qilingan ekan-a? Tanirovkasi bor. Sil qo'shtirilgan. Tepalari. Tagilari. Pol yaxshi ekan, ha? Toza ekan. Ko'rasizlar. Buna tombalar. Germetikler turib joyida. Nechi balon bu? 13mi? 13 balon aka, ichlar o'ralgan, polni. Ichlar o'ralgan, polni. Qancha so'rayapsiz buni? Xo'p, aka buni 7 ga bermadi. 7 ming dollar naqd pulga berganingiz yo'q. 7 ga qo'shilib sotiladi, ha? Qo'shilib sotiladi. Variantgacha. Mana variantga qancha? 2 million o'tdi mashina. 2 million o'tdi beraman. 9000 aka. Variantga 9000 bo'ladi. Naqd pulga 7000. 7000 dan qo'shib beradi. Bo'ldi. Telefon nomer?
90'lı. 90'lı. 306. 306. 40. 76. 76. 12 yan var akıllı variant ki bana. 2012 yılı işlep çıkarılgen yan var bana. Bunu yan kurur oranız. İyi bereke ketip kaldı. Afsan atı belki. Aşın oğul yine. Ki mağzur kılamız. Yani rozuma, ki benim kantım var. Pulileri, çiholları bo'lgan mana. Magnitofonlari bor. Yurgan 240, 2000 yurgan. Barakadan keyin yana o'tib berdi-da. Shunka bo'lganmi? Shunka bo'lgan. Ko'raylar aka. Shundalargacha bo'lgan. Metani bor. Balular yaxshi. Mana taglari. Şu mizelesi bu gene gel. Maşına halat normal ya ki. Yaşa, zaten olsun yaşı mı? Doğru ki, namı giyemiyor zaten. Avaz ha? Zaten olsun avaz yok mu? Mana ko'rinishlari, chexollari, polilari bo'lgan. Yurgan 280 240 42000 yurgan ekan. Dokument tamommi yo'q? Yo'q, aka umuman. Balonlar yaxshi ekan. Qancha so'rayapsiz buni? Aka buni 58 ga bermadi. 5800 ga berganlar yo'q, qo'shilsa sotilar. Naqd pulga berib yuboramizmi? Ha, naqd beramiz. Naqd bo'lsa 5800 ga berasizmi? 12 ni? Ha, bo'ladi. Tushib berasiz 5800 dan. Yo, 5800 bo'lishi aka. Naqd pulga. Variant kaçı? Var 2.5-3.000 pulu var gene. Variant kaçı verirler misin? Variant kaçı verirler. Telefon numar? 90'lı. 90'lı. 306. 306. 40. 76. 76. Fakülasaların 10'u yan var akıllı bana. 2010 yılı işlep çıkarılgen bana. Variant kaçı verirler. Variant kaçı verirler. 10'u çeke ne balonu? Ha 10'u. Balon türüptü. 10'u çeke o ki. Çünkü bu gene maşını. Çikolları, polileri var. Bana. Barları var, magnetofon var. Ana. Ko'rinishlar. Orqalari, qanot taglari resor qo'shtirilgan. Chexollari bo'lgan mana. Bo'ldi. Qani aka? Siz beras. Aha. Ya 6 yarim narxi. Aka bu narxi 5200 ga beramiz. 5200 naqd puliga. Beriladi. Variantga 3000 berasan deyapti hozir, adashmasam dadayiz. 3000 beriladi. 3000 qolganini kelishadi. Muddatini, ha? Telefon nomer? Telefonlar 90'lı. 90'lı. 306. 306. 40. 76. 76 raqamlariga aloqaga chiqursizlar. Zadimos, korobka, motor, xadovoylari yaxshi. Ovoz chiqmaydimi Zadimosdan? Yo'q, yo'q. 20 ham bor ekan bu yerda. 2020-si ham bor. Mana. Xohlasalaring akalar, buni ham ko'rishlaring mumkin. Tayyor. Polik çihol metan yumuşak balon koyulgen ha? Boldu. Kaniye ki? Polik mi? 58 mi? 58 mi yunge? Polikleri bugün çihol. Barı bor bana. Metanı bor. Magnetofonu geçişleyi var. 68'e veremiz. Hele o şef. 6800'e oy. Taylar. Kanatlaştığını kırıp da ki, zengi o maşına bir al. Hı hı.
Maşına bir yakacağım. Tınlak durup ya. Girmetiklerini, görüşlerini kullan. Kırmakta. Bana. Kanı yaki? Bir hala bir oraya değil mi? Bana. Orkaları, çikolları, bol ne? Bu gel. Kalın poliye geçe bu gel. Variant ke sorgan ekilarimizga variant ke albatta bu ham 2020 oldindan 4000-5000 puli borga variant qilib beramiz ha. Yuring endi aka. Yur endi. Mana ko'rinishlar. Paralar ham o'ziniki aka. O'ziniki ha. Bo'ldi. Qancha so'rayapsiz buni? Hop, aka. Naqd pulga. Naqd pulga 8300 ga beramiz. Naqd pulga 8300. Hop, variant ke? Aha. Variantni 9 ga beramiz. 9 bo'ladi variantga. Bo'ldi. Muddat kelishiladi. Bunga ham nomer. 90lik. 90lik. 306. 306. 40. 76. 76. Hammasiga bitta nomer. Hammasi variantga keladi. Eng qizig'i bemalol sotib olsalaring bo'ladi. Aka sotildimi? Ha, sotilgi yo'q. Nech puldan qaytdi? 7000. Bo'ldi. 7000 dan qaytdim mana shu. 17 mi bu? 7000 dan qaytdi. 90 ku. Ha. Mana shuncha mashina bor. Kimga qiziq bo'lsa kelaverasizlar akalar. Cherez bank variant hammasi bo'laveradi. 2005-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Damas birlar mana. Ha bo'ldi aka. Tanirovkalari bo'lgan albatta. Ko'rishlar mumkin. Kraskasi qanaqa buni aka? 20% kraska. Zadimoschi. Ovoz yo'q ha? Zadimosda ovoz yo'q aka. Pullik chexollari. Hamma yo'q joyda akalar. Tanir o'pkasi bo'lgan orqasida. Metani bor. Resol qo'shtirilgan. Ha, polga geçip. Bu qadan görünüşlər. Pollar. Mana nimalar, ya'ni girmetiklarni ko'rib olishlar mumkin bemalol. Orqa ko'rinishlar. Ha, poli linum chexol hamma yo'q bor, magnitofonigacha bor akalar. Zadimos korobka, xadavoy hamma yo'q yaxshi. Qancha so'rayapsiz aka? 5000 so'rayapsiz. 5000 dollar. Kami bor. Nech puldi ko'rdi aka bugun? 44-45 qilishi. 44-45 qilishi bir yerga yo'q. Yursa ustiga sotiladi. Telefon nomer. 94lik. 94lik. 871. 871. 0082 raqami chiqib so'radi mana akalar. Kerak bo'lsa aloqaga chiqib bemalol kelishib olsalaring bo'ladi. Mana. Taglari butunmi aka buni? Zigzagida ham svarka yo'q ha. Bo'ldi aka. 2020 mana. Damas so'rang akalarimizga. Balon yumshoq balon aka. Yumshoq balon tanirovkalari qo'yilgan mana. Tortilgan tanirovka. Pulilari, chexollari bor mana, magnitofon. Bu yuzi 1000 yurgan. Radnoy chexolda ha. Poli bo'lgan. Poliga bo'lgan aka. Mana chikarlari. Ko'rishlaring mumkin. Metani bor. Metani bor. Tagi ham shunga bo'lganmi-ki? Pol shunga bo'lgan ha. Endi hali yangi mashina. Balon 13. 65 talik aka? Ha. 65 talik. Buni orqasi. Mana polni taglari shuncha bo'lgan.
olaman degan kelarimiz. Kelib ko'rib qo'ng'iroq qilasizlar. Nima aka? Bu o'zi 1000 yurgan. Senjon bozordan yo'l boradi. Senjon bozorgan boradi. Mana. Qancha so'rayapsiz aka buni? 8000. 8000? Kami bor. Bozor necha pul qildi? 7.5 pul. Tagi yaxshimi aka? Tagi kechatdi. 7.5. 7.5 bermadi. Bermadingiz. Qo'shilsa sotamiz, ha? Zadimos korobka, motor, xadovlar yaxshi. Telefon nomer? 77 lik. 013. 013. 40 00 raqamni so'radi. 94. Aha. Eshitilyapti aka, gapiraman. 614. Hop. 93 00. Ikkita nomer. Xolasi uning, xolasi bunisi. Bo'laveradi. Chipchi yetmay qolsa-chi? Chipchi yetmay qolsa. Chipchi kutib berasiz endi aka. 15 kutib beraman. Ha, bir oy kutib beraman de, hech bo'lmasa aka. Endi olgan odam ham bir to'plangcha mol qo'yini sotgancha o'tib ketadi aka bir oy. Bozoringiz bilsin aka. Ha, siz zumga qilyapsizlar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. O'zingiz yaxshimi aka? Ha, bu bo'ldim buni. Ha, bo'ldim buni. Necha yil aka? 23 akalar. Pachkasidan so'raganlarga mana, dama so'ragan aklamizga yap yangi. Hech narsa qilmaganmisiz aka bunga? Poli qilibsiz? Poli bo'yta yo'l. Nim qilingan. Barq qo'yilgan. Magnitofon bor. Almashganmi? Almashtirib qo'ydi yaxshisiga. Ha. 107mi? 107 km yuribdi. Balon rodnoy. 107. Ha, 107 km yurganda. Ma. Poli chixol linumlar qilib qo'ysa aka, ha? Ha, gap yo'q. Mana. Uralgan. Uralgan ekan, ha. Hali yangi mashina. Metanni qo'yib haydavorasizlar. Metanni qo'yib aka? Metan yo'q. O'sha metanni qo'yib haydavoradi, ha? Hozir benzinni ham nechta rasot qilyapti? Benzinda nechta yuryapsiz aka? Benzin 9-10 ta yiyapti, endi. Hali bilmaysiz, ha? Bilmaysiz. Shuna yidida, ana. Ha. Hisobida. Hisobida. Sekin zey boradi. Albatta. Qancha so'rayapsiz aka? Pachkaga. 9.5 ming. 9.5. O'tib yuramiz. Kami bor 10 ming deyapti, tushib qopdan-chi narx, ha? 9.5 kami bor. Naqd pulga qancha berib yuborasiz aka? Shtirga. 92ga beraman. 9200 dollar naqd bo'lsa berib yuborasiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 859. 859. 3323. 3323. Qayerdagi bu? Uchko'prik. Uchko'prik. Chipchi yetmay qolsa ham kelishaverasiz. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Sog' bo'lasiz. Yili? 2008. 2008 Damazlar bo'lingan, ha? Tayyor tintlari ham bor ekan. Metani bor. Metani bor. Balonlar yaxshi ekan, ha? Ishlari yaxshi, yangi balonlar. Tinni qilib chiqibsiz buni, ha? Ha, ukesi tayyorlagandi. Ha, gap yo'q. Mana chexollari, barlari, polilari qilib qo'yilgan. Tayyor, ishga tayyor holatda. Mashinadan suyagi butun. Nechtari bu? 65 talimi? 65 tali. 65 tali temir. Qovozlari bor. Qani, ochib yuboring. 65 TL'ye kelaman. Tayyor tenti bor. Taglari konteynerdan qilingan ekan, ha? Bortlari ham. Bortlari zavod. Zavodskoy. Qo'l konteyner. Mana akalar. Aloqaga chiqarasizlar. Taglari yaxshimi aka buni? Nech pul so'rayapsiz? 6000 kami bor. 6000 dollar. Kami bor. Yilichi? 2008. 8. Nech pulni ko'rdi? 5300 yevro yami. 5300 dollarga berganingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer? 90lik. 707. 707. 0023. 0023 raqam chiqib so'radi. Motor, mos, korobka, zadimosgacha yaxshi, ha? Bo'laveradi aka, bozor bersin, gaplashamiz. Xo'p. Nega sotildimi? Nech pul bo'ldi? Yili? 2021 89 ga sotildi. Mana akalar. 2023 akalar mana. Dama so'ragan akalarimizga
Unca unca maşına hıcalat çekedi aldı dakiler. Ulileri, çikolları, bana barları, monitor. İki mekanik, avtomat basakalar. Monitor geçe o koyuştu. Diskeler, saka diske. Takları şumke mi? Bol bol ne şumke ya? Çıkarız. Hani ki? Ta numara koyuyor ne ki halas akıma? Kilit çıkartır mı ya? Niş mi soruyor sen kendi bunu? 11 yarım. Kami bor. Qancha qilishdi bozor aka? 10800 ga beraman. 10800 ga berganingiz yo'q. Telefon nomeringiz? 91lik. 684 58 48. Bo'ldi. Chiroqlari ham letchalar. Bo'ldi, ha? Bo'ldi, shu mizalatsa bo'lgan. Bo'lgan. Metan 13 diska, balon diskalar ham, spesial diska. Saka diski. Müzikal pult, video registrator. Hammasi bor. Zadni oldi oladi bemalol senga. Bo'laveradi. Aka bozoringiz bersa variant qila olamizmi? Bankchi. Cheriz bank bo'laveradi, ha? Bo'ldi. Cheriz bank bo'laverar ekan. Bular hammasi shunaqa shakllar? Ha, menda. Hammasi sizdan. Buning yili necha? 23. Bu ham 23 ekan. Buni ham narxi bir xil bo'lsa kerak, aka. Narxi bir xil ekan. Ha, bo'ldi. Mana qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Qanaqasidan kerak bo'lsa. 20 aka. 2020 kraskasi toza. Mana akalar. Ko'rishlaringizki 168 ming yurgan. Shumkasi bo'lgan, chexol, pollik bar, tepalarda chiroqlari ham bor mana. Ko'raverasizlar. Pultigacha bor ekan mana, mechikar pultigacha bor. Mana. Mechikar pultigacha bor ekan-da aka, tonirovkalari bor mana. Polni shumka. Yazı bor. Qancha so'rayapsiz aka buni? 8.5 ming dollar. Kami bor. Nech pul qilishdi bozor aka? Bozor qancha qildi? 81. Hamma nimalarni qilib qo'ygansiz? Yumshoq balon qo'yib, pollik, chexol, magnitofon, tonirovka hamma yon tortib qo'ygansiz. Telefon nomeringiz? 94. 94lik. 397. 397. 47 47. 47 raqam chiqib turadi. Bunda aka aloqaga chiqsa, Zadimos korobka motor, qadovlari yaxshi, ha? Xo'p. Qayerdagi bu? Bu etir. Bank bo'lami? Bo'ladi. Variantchi? Bo'ladi, variant. Variant ham bo'ladi, bank ham bo'ladi.